Alo, yo, не нужен men siz eplolmaysanlar. Ishim bunday emas, bunday bo'lyapti. Bo'pti. Ha, sen ham nima chaqirding? Mana shu mashinani olmoqchi edim, ko'rib bering. Egasini chaqir. Ana kelyapti. Ukam shu yerdami? Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Mashina toza. Seni ishga haydagan. O'ziz ham toza tashkillaymisiz aka? Qayerdan bilding? Сразу senlar boryapsiz, ko'raveramiz. Ko'rsa ko'rib yuboraver o'zi. Bunisiga nima deysiz? Usta yangi ekan. Zavoddan to'g'ri mashina bozorga kelgan. Buni ham kenashga haydagan. Qurt mashina. Yangi bo'lsa bilmasam kalotkasida pichoq qayraganmisizlar, yedirilib paqa-paqa bo'lib ketibdi-ya bu. Ha? Xohlasang boshqa variant ko'rib yuboraver o'zi. Ukam, gapimga 100 talik javob. Bundan ayb topolmaysan. Buni kenayishga emas, men o'zimni лично kenayim haydagan. Tushunding? Vo, usta. Ha, yana kiydiryaptimi? Buni jigari ezilib ketgan koboltu. Kenashga nima balo? Qo'y toshiganmi? Qo'yni po'q olib ketibdi orqasi. Ukam, bu MMS u. Просто aynib qolibdi-da ukam. Usta, yetdimi уже bo'qqa ham farqiga bormayapti. Bu bozorda nima desa ishonavermang. Antarilib ketgan mashinani ham bunday qilib sotaveradi bu yerda. Ukam, o'zingni bosib olgin, asabiylashmagin. Bitta чёткий sidan bor, kenashga haydagan. Va onasini emsin. Kenashga haydagan. Bu bozorda yerga haydagan mashina bormi? Bu mashinani 10 yildan beri Toshkentga qatnaydi. Ishonmaysanmi? Yag'ay. Mana ishonmasang yag'ay bo'lsa yag'ay. Qurti bilan patiri pochtasida. Yana ishonmasang o'zi ham borib kelaveradi shopirsiz bu mashina Anjanga ishonmaysanlarmi? Yag'ay. Qarab tur. Aka, Anjanga 4 kishi olib qoldi, ketaveramiz endi, ha? Ey, mashinam, qaqa, topib ber, mashinani topib ber. Ukam, xavotirlanma, xavotirlanma. Ertalab pochtalarni tarqatib, patirlarda odamlarni tarqatib, qo'yliqqa keladi, shu yerdan topasan mashinangni. Bayram bo'lyapti.